Salom, Malika. Salom, Malika. Xayrli tong. Tonging xayrli bo'lsin. Tonging osmon musaffoligi kabi beg'ubor va xayrli bo'lsin. Kuning xayrli o'tsin, Malika. Bugungi kuningni qanaqa yashamoqchisan? Bugungi kuningni qanday yashamoqchisan? Sen betakror va go'zalsan. Sen eng go'zal malikasan. Malikam, menga quloq sol. Bugungi kunni qanday kayfiyatda yashamoqchisan? Uni o'tgan kunlaring bilan yashamoqchimisan? O'tgan kunlaringni xayoli bilan yashamoqchimisan? O'zimni erkatoyim malikam, sevimliginam, o'zimni asalginam. Bugun nimani xohlaydi qalbing? O'tgan kunlaringni xayoli bilan yashash yetarlicha bo'lgan axir. Bugun endi bir-birimizga va'da beramiz. Har kuni yangi energiyada, yangi maqsadlarda, yangi umidlarda, o'zgacha energiyada, o'zgacha quvvatda uyg'onamiz. Seni atrofdagilar malikam deb chaqirmasa, shirinim deb erkalamasa, kel o'zimiz bilan ikkimiz kelishib olamiz. Bir-birimizni qo'llab-quvvatlaymiz. Mana men erkalayman seni, mana men senga ishonaman. Seni qo'llab-quvvatlayman. Nozik qo'llaringdan ushlayman. Vujudingga har kuni ishonch beraman. Senga yoqyaptimi, Malika? Axir sen eng donishmand, eng go'zal, eng latofatli, qadrli malikasan. Seni qarashlaring, seni nigohlaring ma'noli. Seni aytgan har bir so'zingda ma'no, har bir so'zingda qadr va qiymat. Sen qadr va qiymat sohibisan. Men seni judayam qadrlayman, judayam sevaman. Malikam, men seni juda ham yaxshi ko'raman. Men seni rostdan ham yaxshi ko'raman. Bugun seni qadrlayman. Bugun ikkimiz kelishib oladigan kun. Bugun tabiat bilan birlashib, qalban orom olish kunimiz. Ayni erta tongda hayot boshlanadi. Mana shu onda tanlov qilamiz. Yoki o'tmishdagi hayot bilan yashash, yoki kelajakni yaratish. Kelajakdagi o'sha go'zal hayotda yashash. Malikam, bilaman sen ham tanlov qilgansan. Go'zal kelajakda sevgida va mehrda yashashni. Men seni butun borlig'im bilan, butun boringcha sevaman. Seni asrab avaylayman. So'zlaringni qadrlayman. Tanangni qadrlayman. Sen tamoman qadr va qiymatsan. Qadrsan. Ha, sen qiymatga ega bo'lgan bebaho dursan. San mana qalbimdagi erkatoyimsan. Judayam, judayam yaxshi ko'raman seni. Endi ko'zlaringda. Yosh tomchilari emas, lablaringda kulgu va tabassum. Bugun hayotingda to'laqonli baxt hukmron. Hayoting to'la va bir butun. Malikam, bugun sen qalban baxtiyorsan. Malikam, sen qalban mustaqilsan. Mani malikam, san juda ham kuchli, donishmand ayolsan. Hattoki qadrlanishga arziydigan darajadan ham yuqoridagi qadrga egasan. Bebahoginam, bugun seni ta'rifingni aytib charchamayman. Har kuni seni o'zim qo'llab-quvvatlayman. Har bir ulgurgan ishing uchun, har bir qo'ling tekkan ijod mahsuli uchun, har kuni nimaiki qilsang, sendan norizo bo'lish o'rniga bugun tanlayman seni erkalashni, seni maqtashni. Ha, nima bo'pti? Bugun eplolmagan bo'lsang, ertaga eplaysan. Ertaga bajarasan. Malikam, bugun juda ko'p narsalarga ulgurding. Jilla qurisa yarim soatga bo'lsa ham ertaroq uyg'onding-ku. Ha, hech bo'lmaganda 5 minut oldinroq uyg'onding-ku. Juda ko'p vazifalarni qilishga ulgurding. Qo'lingdan kelishiga juda qattiq ishonaman. Kel, qo'llaringni ber, men mahkam tutaman. Hayot yo'llarida o'zim qo'llaringdan yetaklab boraman. Sen endi zinhor yolg'iz emassan va hech qachon yolg'iz ham bo'lmagansan. Malikam, o'zimni erkatoyim, shiringinam, sen eng zo'riga loyiqsan. Mana asalginam, san hammasiga loyiqsan, eng zo'riga. Xohlaganingga, xohishlaringni ayt, ijobat qilaman. Butun borliq sevgisini poyingga to'shayman, asalginam meni. Bugun bizning kunimiz. U har kuni shunday o'tadi. Kimningdir kayfiyatidan, kimningdir xohishlaridan farqlanmaydi. Malikam, hayoting qanchalar to'liq va to'kis. Har qanday holatda ham baxtli bo'la olasan. Qanchalar baxt. Hayotingni maqsadi kimlardir emas. Hayotingni maqsadi mana shu insonlarni birlashtirgan holda har birida, har lahzasida yashash. Baxtimiz asosan kim bilandir bog'liq emas endi. Ha, insonlar ham, yaqinlarimiz bizni baxtimiz hisoblanadi. Ular faqat baxtimizni bir qismlari, parchalari xolos. Hayotimizni maqsadi emas, malikam. Kel, sochlaringni silab qo'yaman. Uyqing kelganda senga uyquda orom beraman. So'zlaging kelganda so'zlashga senga ruxsat beraman. O'zimni shirin malikam, o'zimni go'zal malikam, qadri baland, qadrdon malikam. Qizig'a, seni shunaqa hech kim erkalaganmi? Nimaga boshqalar erkalamagan bo'lsa, kel, o'zimiz erkalaymiz o'zimizni. Men ham anglayman. Chuqur anglayman. Bugun seni hayotda qadr ekanligingni, qadrdon ekanligingni, eng yuksak sevgiga loyiq ekanligingni. Mana go'zal malikam, go'zal malikam.